Ikkinchi mashinamiz. Birinchi mashinamiz. Arzon, doni bor, donli silos, suv chiqmaydigan silos oqtar ekan akalar. Behijolat bizga murojaat qilish ham mumkin. Xudo xolasa donli siloslarimizni chiroyli holatda qoplab yuklab beryapmiz. Xudo xolasa narxlarimiz hamyonbop. Behijolat telefon qilaverasizlar. Qo'qonlik akalarimizga 500 ta, 450 ta qilib ekranli holatda chiroyli qoplab beryapmiz, yuklab beryapmiz. Xudo xolasa. Siloslarimiz narxi 16 ming so'm. Kanal nomidan chiqsa 20 kilogrammligi, 18 kilogrammligi 15 ming so'm. Behijolat ekran turgan telefon raqamlariga telefon qilaverasizlar. Hafta kuni chorshanba, 1-aprel sana 2026-yil. Tarkibları. Ko'rinib turibdi-yu, 150 ton. Bu barkamoli don.